Qani chopamiz, do'stlar, polvonlar. Ko'tarildi yuqoriga qarab, qani harakat qilinglar, keldi yuqoriga. Qani kelamiz, 200 ming so'm solim mahkam, mahkam bo'ling, polvon keldi yuqoriga. Chiroyli keldi, omadi bersin. Zimron laqabli ot bilan tashladi Jasur Boyovchaning yangi Qozog'istondan kelgan Zimron nomli ot bilan Ixtiyor polvon omadlari bersin. Qani yuqoriga marramizdagi polvonlar kelami, 200 ming so'm. Fora Shuxumdan Nurulla polvon, mashhur polvonimiz. Omadlarini bersin yuqoriga marramizga. Samarqand Metan Pardaboy bobomizning Yaguar nomlotlari bilan Fora Shuxumning polvoni, mashhur polvonimiz Nurulla polvon yuqoriga marramizga kelami, 200 ming so'mga Samarqand Metan, Ishtixon Metan Pardaboy bobomizning Yaguar nomlotlari bilan yuqoriga marramizga tashladi, omadlarini bersin. Borish kelami 200.